Bolajonlarim, bunaqa ko'k somsa yemagansizlar. Ustilari qisir qisir, sirlari cho'zilib turadigan ismaloqdan somsa tayyorlaymiz. Bir stakan suvga bir choy qoshiq tuz, bir choy qoshiq pariman dro'jasidan solib, o'rtacha qattiqlikda xamir qurib olib, bir soatga tindirib qo'yamiz. Xamirni sakkiz bo'lakka bo'lib olib, bir pas tingandan keyin ozgina yoyib olib, har bir qavatiga pista yog' surib taxlab, yarim soatga qo'yib qo'yamiz. Ichiga solish uchun ismaloqni chiroyli qilib to'g'rab, mayda qilib to'g'ralgan piyoz, tabga ko'ra tuz, qirg'ichdan o'tkazilgan sir solib aralashtirib olamiz. Singan xamirlarimizni qo'lda shunaqa ochib ochib yoyib olamiz. O'zi shundoq yoyilib ketadi. Ustiga yog' surib olib, to'rtta chetidan shunaqa kesib, ismaloqli qiymamizni solib, shu ko'rinishda taxlab tugib olamiz. Tukkan somsalarimizni ustiga ham ozgina yog' surib olamiz. 190 gradusda ustilari chiroyli qizarguncha pishirib olamiz. Bitta yurakcha va shirin so'zlaringdan kutib qolaman. Bismillah. Bay bay bay, ustilari qisir qisir, nozikkina, og'izda eriydigan bo'pti, juda mazali.